Blogerlar qanaqa gapiradi? Man bloger Zebo Rahimova, 19 yoshimda o'zimga mashina oldim. Man uni qanaqa eshitaman? Sani bo'lsa hech qachon qo'lingdan kelmaydi. 25 yoshingda tayinli ishing ham yo'q. Nima qilishni bilmayapsanmi? Unda 19 yoshimda mani mashina olganimni esla va battar siqil. Man 20 yoshimda adamga mashina sovg'a qilyapman. Ko'rdingizmi, amaki, man 20 yoshimda adamga mashina beryapman. Siz o'g'illaringiz даже molga suv bermagan. Ish yoqmas, tekinxo'r, dangasa hammasi. 40 yoshigacha siz boqasiz. Undan keyin o'g'illari boqadi. Essizgina farzand yolchimadingiz. Mani 3 yoshli qizim Instagram yurg'izib menga BMW sovg'a qildi. Iloyim hammanglarga nasib qilsin. Sizni bolangiz bo'lsa hojatxonaga o'zi bora olmaydi, ovqatni to'kib yeydi, siz bilan eringiz o'rtasida uxlaydi, даже pampersini pulini o'zi topolmaydi. Mani qizim bo'lsa oyiga 10 ming dollar topyapti. Erim menga 3 xonali uy sovg'a qildilar. Bizga o'xshab 100% to'lov qilsanglar ancha arzonga olasizlar yoki 30% ni oldindan to'lab, qolganini 36 oyga bo'lib to'lash imkoni bor. Iskender Buildings yangi Mezbon loyihasi Yunusobod 16-kvartal ro'parasida joylashgan. Hamma qulayliklar bor, to'lov turlari ham zo'r. Asani ering senga hech narsa bermay qo'ygan, balki boshqasiga berib yurgani uchundir. O'zi senga ahamiyatsiz bo'lib qolgan, balki semirib ketgani uchundir. San ajrashishing kerak u bilan. Man 4-bolamga homilador bo'ldim, o'g'il ekan, tabriklaylar. Sizni keliningiz bo'lsa faqat qiz tug'adi. O'zi bo'lmog'ir joydan kelin qilgansiz, tez haydashingiz kerak, uni qanaqadir kasali bor. Tiki tiki kardi mano.